Do'stlar, biz hozir O'zbekistonning eng mashhur bo'lib turgan, hozirgi paytda trendda turgan, butun dunyo sayyohlarini nazarida turgan ajoyib dargoh, Toshkent ovqat bozori, ya'ni Chorsu ovqat bozoriga keldik. Mana biza shu Toshkent ovqat bozorida, Toshkent Chorsu qurtlari, Qurtubga boring, Qurtubga. olmalar, mana injiqlar. Nechi puldan ekan, kendayi bular? Donasi nechi pul ekan? 15ligi bor, 10ligi bor. Bola, qanaqa? Donasi, a? Zo'r, mazasiga jon. Nechta? Mana. Berib yeysanmi? Yesang bitta. Qurtlarni qarang. Kattaligini qarang qurtlarni. Kenday kattalari nechi puldan ekan bularingiz? Qanchadan? 25. Donasi? Bular 15 ming. Sal kichikroq ekan shuni hisobini. Ha, bo'ldi, rahmat, rahmat. Mana biz ham o'sha butun dunyo tan olgan va tanib borayotgan Toshkent ovqat bozoridamiz, o'rtoqlar. Mana chiroyli ovqatlar. Mana o'sha mashhur xonimlar, o'rtoqlar. Hastaniki tegsin, pul beradi. Mana bu yerda qizil ro'molli apa turardilar, ular yo'qlar. Endi o'rnlariga boshqa odam chiqishibdi. Mana ovqat bozorlar Toshkentni butun dunyo turistlari hayratda qolayotgan mana shashliklar, eng chiroyli shashliklar. Toshkent xasiblari, mana eng go'zal xasiblar. Toshkent bozori. Xasiblari. Butun dunyo taniyotgan go'zal norinlar, Toshkent norinlari, nohonchilar. Mana shu trenddagi eng chiroyli xasiblar. Bu xasiblarni yeb butun O'zbekistonni doston bo'layotgan joylar. Toshkent shashliklari. Salom alaykum. Nechi pul ekan xasiblaringiz? Kenday porsiyasi? 60 ming? Porsiyasi. Norinlarnikicha? Porsiyasimi? Ha. Kalkida 50 ming, laganda 60 ming. Yaxshi-ku. Zo'r, zo'r, zo'r. Mana baliqlarni qarasizchi. O, do'lmalar. Ana sizga ovqat bozori. Butun dunyo taniyapti-yu Toshkentni. Chorsu bozori. Assalomu alaykum. Mana shu sizlarni azizlar, kelib mana Toshkentning eng go'zal maskanlaridamiz. Siz shu ko'rayotgan trendga chiqib ketgan, butun dunyo taniyotgan bozor, ovqat bozori. Mana shu mazasi ovqat shundoq ko'rinishidan o'zi qanaqa mazza emasligi ko'rinib turibdi. Juda ham bir ajoyib norinlarni qarasangiz, juda ham mayda, quyqum qilib to'g'ralgan. Salom. Charchamadinglarmi? Omadinglarni bersin. Mana qaranglar, no'xat cho'raklari, dumbalari bilan. Voy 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 voy. Bu turistlar shuning uchun oshiqyapti O'zbekistonga. Kelinglar, mana shunaqangi chiroyli maskanlarimiz bilan faxrlansak arziydi, aziz o'zbekistonliklar. Kim bizani qayerdan kuzatyapti? Kommentlarda ovoz qoldiringlar, yozib qoldiringlar. Keyin mana shu bozorga kelib hasib yeganlar, norin yeganlar bormi? Kommentariyalarda ovoz qoldiramiz, o'rtoqlar. Mana o'sha sog'ingan maskanlar. Eng chiroyli maskanlar. Shashliklari ham mazali. Mana bu yerda osh sotardi bir ayaxon. Ayaxon ko'rinmayapti. Bugun bozor ekan, bozorga chiqmabdilar shekilli. Osh sotib turardi mana yerda onaxon. Ha, yo'q, u yoqda ekanlar, ana. Mana. Mana oshlarni qarasangiz, ajoyib, chiroyli oshlarni qarang. Bedana tuxumlari bilan. Assalomu alaykum. Qandayjon, yaxshimisiz? Ana o'sha mashhur onajonimiz, bizani O'zbekistonni butun dunyoga tanitayotgan onaxonlarimiz. Omonmisiz? Charchamadinglarmi? Ha, baraka toping. Oshlaringizdan qarang, chiroyligini qarang, rengini qarang. O'zidan ham chiroyli, rosa chiroyli qilibsiz, baraka toping. Mana shu onajonimizdan. Nechi pul bo'lyapti ona oshimizni kimni? Osh 50 ming bo'lyapti porsiyasi, ha? 40 mingligi bor, 50 mingligi bor. Voy, baraka toping, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Mana shakaroblari bilan o'rtoqlar, qarasiz. Shashliklarimiz mana bu 20 ming, jazi 25 ming. Ha, narigi jazlaringiz 20 qanaqa? Mol qo'ymi ular? Zo'r mol. Mol, ha? Mol, ha? Mana buni ichida Bironta uva muva qo'shimchalari yo'q. Baraka Toza. Bo'ldi, biza hozir bir sayohat qilib oladigan joylarimizni olamizda, keyin qaytib kelamiz, xudo xohlasa. Sho'rva lamonlar bor, hamma narsa bor. Mana. O jonivor, qarang qaynashini. Noxush sho'raylar. Noxush sho'raylar, bedana tuxumlar. Kelaveradi. Bo'ldi, oyijon, Qani charchamang. sog' bo'lsa. Sizni butun dunyodan biza kuzatamizda, ko'pchilik aynan sizni oshingizni yaxshi ko'ramiz. Rahmat, rahmat. Ataylab biz ham borsak O'zbekistonga albatta shu ayani qidirib topamiz. Bizni qidirib keldik shu yerga. Joningiz sog' bo'lsin. Sog' bo'linglar, charchamanglar, omoninglar bersin. Rahmat sizga. Sog' bo'linglar. Rahmat.